Assalomu alaykum, Humoyun.uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, musofirda yurgan aka ukalar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, mana xudo xohlasa yana navbatdagi заказ bo'yicha tayyorlagan darvozamizni o'z joyiga olib kelib, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Albatta, darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimiz, yurtdoshlarimiz videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, mana shu o'rnatgan darvozamiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Va albatta shunaqangi sifatli temir darvozalar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamiz Farg'ona shahar Oqariq mahallasiga kelib o'rnadi. Albatta, akalarimiz o'zlari, xonadon egalari YouTube'da kanalimizni ko'rishib, o'zlariga yoqqan darvozani tanlashib заказ qilishgandi. Xudo xohlasa, bir oy avval kelib o'lchab ketib, joylariga mana chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Darvozamiz ikkilik listda yasalgan, bir qavatli ручной работа darvoza. Hozirgi kunda temir darvoza bo'yicha murojaat qilayotgan yurtdoshlarimizga darvozamizni yasalayotgan materiali va darvozamizni narx navosi va darvozamizni turli dizayni ma'qul kelib turibdi. Va albatta 2024 yil, 2025 yilda juda ham ko'p yurtdoshlarimizga bu darvozamizni o'rnatib beryapmiz. Darvozamiz, aziz yurtdoshlar, eniga 425, bo'yiga 325 размер da bo'ldi. Asosiy mana стойка lari, полный ikkala yoni va mana o'rta qismi va avtomobil kirib chiqadigan qismi 5 ga 10lik швеллер da bo'lgan. Va mana darvoza baquvvat turishida bir katta ahamiyatga ega narsa, sal yaqinroq olib ko'rsatsangiz, mana shu 6 ga 4 profillari, 1,7lik стена li qora profillardan foydalanganmiz. Darvozamizni endi краска siga to'xtalib o'tsak, aziz yurtdoshlar, краска si мокрый asfalt цвет da, quyosh nuriga, yog'ingarchiliklarga chidamli, sifatli краска lardan foydalanganmiz. Va darvozamiz eni 50ligini hisobiga xonadon egalarini заказ iga qarab, mana shu 90 santimetrda отдельный калитка lariga qo'yib, mana yaxshi, hozirgi kunda sifatli, yaxshi xizmat qilib kelayotgan замок lardan qo'yganmiz va mana резинка larigacha qo'yib, temir bir biriga tekkanda ortiqcha tovush chiqmasligini hisobiga chiroyli qilib установка sini qilib o'rnatdik. Va yana shu xonadon egalarini заказ i bo'yicha mana shu tepa qismini havo aylanishini hisobiga shu listni lazerda chiroyli qilib gul o'ydirib, darvozani bitirganmiz. Va mana, aziz yurtdoshlar, уровень da o'rnagan holatini ko'rishlaring mumkin. Mana shu qanotlarini qayerga olib kelib mana qo'yilganda, уровень da o'rnagan darvoza mana juda ham chiroyli holatda qayerda to'xtatsangiz turadi. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamiz 1 kvadrat metri 900 000 so'mdan 12 million so'mga kelib o'rnadi. Shunaqangi sifatli temir darvozalar kerak bo'lsa, shu ekran ostida shaxsan o'zimni nomerimni qoldirib o'taman. Shu birinchi qo'ldan sifatli temir mahsulotlaridan tayyorlanayotgan darvozalar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonni istalgan joyidan заказ qilinsa, imkon boricha chiroyli qilib shu tanlagan fasonlaringni olib borib o'rnatib beraveramiz. Rahmat, videolarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, videolar kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni gruppalarga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar.